Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, video yoqsa bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Birinchi maydon pensiya va nafaqa miqdori 12% ga oshiriladi. Shuningdek, eng kam pensiya oladigan 725 ming nafar aholining pensiyasi 440 ming so'mdan 500 ming so'mga yoki 14% ga oshiriladi. O'zbekiston prezidentining aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni imzolandi. Farmonga ko'ra, 2022 yil 1-maydan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 324 ming so'm, yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 633 ming so'm. Nogironlik pensiyalar jumladan ish staji to'liq bo'lmagan chog'idagi nogironlik pensiyasining eng kam miqdori oyiga 698 ming so'm. Mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nogironlik nafaqasi va bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 698 ming so'm. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi fuqarolarga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 500 ming so'm. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'idagi yoshga doir pensiyaning eng kam miqdori qo'shimcha to'lovni hisobga olgan holda oyiga 500 ming so'm. Belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdoridan 698 ming so'mgacha pensiya oluvchilarning yoshga doir va nogironligi bo'yicha pensiyalari miqdori oyiga 698 ming so'm etib belgilandi. 9 may arafasida urush qatnashchilari, konsellagerlar, mahbuslar va Leningrad qamalida bo'lgan fuqarolarga 15 million so'mdan beriladi. Bundan tashqari boquvchisini yo'qotganlik pensiya oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun pensiyaning eng kam miqdori oyiga 500 ming so'm va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun amaldagi tartibga muvofiq pensiya to'lanadi. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun nafaqa miqdori oyiga 500 ming so'm va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun 185 ming so'mdan qo'shilishi belgilandi. Sizlarga bergan ma'lumotimiz yoqgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.